turdik. Yutib bo'ldi, odam o'zgardi boru. Yutgandan keyin voy tavba qildim. Shunaqangi odam o'zgarib qolar ekan. Mani ko'rib turib, mani ustida sakrab o'tib, akalarini izlab borib quchoqlab, yana mani ko'rib turib, oldimga kelmasdan kirib ketyapti oktagonga. Mayli. Parviz ukamizni akasi bor. Ko'pchilik biladi, taniydi A'zam aka. Ikkalamiz bir-birimizni tabriklab turdik. Shu qilig'ini ko'rdi, Bobur aka dedi, "Men bu nima qilyapti? Men bu Sattorim biladi" dedi. Kimga rahmat deyish kerak o'zi bu? Siz bilan yediku deb hayron qoldi. U yer unda mikrofon ushlab turib, mani komandam 100% kutdi lekin. Mani komandam 100% kutdi shu gaplarni. Bizani komandani, bizani zalni eslaydimi deb. Eslamadi ham, ey, gap yo'q ey. Chichqoq billat. Eslamadi ham. Lично men o'ziga yozdim hozir. Kalamush.